Zirg'on bilan Jahon. Jahon bugun barvaqt uyg'ondi-da, guldor atlas peshmatini yopinib, otasi huzuriga bordi. Otasi o'z karavotida o'tirgandi. Uning ahvoli kechaga qaraganda bir muncha durust edi. Jahon shodlanib, "Dada, tuzukmisiz?" deb so'radi. "Yaxshilik xudosiga ming qatla shukrki, biroz durustman. Bu kecha tinch uxladim. Hozir ancha bardamman. Afshin Farg'oniga kelgan. Kelmaganidan xabaring bo'lmadimi? U bayram munosabati bilan keladigan edi." Jahon Afshin nomini eshitishi bilan seskanib tushdi-da, "Bilmadim. Ehtimol kelgandiru, lekin biz tomonda ko'ringani yo'q," dedi. "Biror kishi uni surishtirib kelsammikin? Undan xabar topib kelsin desangiz, albatta, odam yuboramiz. Lekin Farg'onaga kelgan bo'lsa, taklifimizni kutib o'tirmay, o'zi biznikiga kelgan bo'lardi." "To'g'ri ayting, qizim. Akang Qohimni chaqirib kelishga ketdimi?" "Uni qidirib, saharlab chiqib ketgan edilar. Kecha kechasi uni topib kela olmaganim uchun dadam mendan ranjidilar deb ko'p o'ksindilar." "Unday bo'lsa yaxshi. Qaytib kelib qolar," dedi chol. So'ng iltimos qildi. "O'z qo'ling bilan menga suv ber, qizim." Jahon sevinganicha chiqib ketdi. Bir piyola suv olib kelib, dadasiga uzatdi. Dadasi suvni ichib bo'lar bo'lmas, eshikdagi soqchi kirib, "Iroqdan kelgan bir mehmon yigit huzuringizga kirishga ruxsat so'rayapti," dedi. "Bu mehmon albatta Afshin bo'lishi kerak," dedi hokim hayajon ichida. Va o'z odatiga xilof ravishda mehmonning kimligini surishtirib o'tirmay, "Kiraversin," dedi. Jahon shu paytda bu yerda bo'lganidan afsuslandi. "Qani endi devor tars yorilsa-yu, bu yerdan chiqib keta qolsa." Lekin dadasini o'ylab, ishini ichiga qo'ydi. Jahon ichidan zil ketsa ham, harakatidan sezdirib qo'ymaslik uchun o'zini dadil tutar, bardosh berib o'tirardi. Eshik soqchisi pardani ko'tardi-yu, mehmon ichkari kirdi. Uni ko'rgan Jahonning yuragi dug-dug urib, birdan gulday ochilib ketdi. Chehrasidagi avvalgi g'am-g'ussadan asar qolmadi. Kelgan mehmon Afshin emas, Zirg'on edi. Uni ko'rish bilan hokim tabassum qilib dedi: "Xush kelibsan, o'g'lim Zirg'on. Men do'stimiz Afshin keldimikin deb o'ylagandim. Sen Iroqdan kelyapsanmi?" "Balli, Saidim, Iroqdan kelyapman," dedi Zirg'on. "Afshin ham sen bilan keldimi?" "Yo'q, u men bilan kelgani yo'q. Ammo Iroqdan chiqayotgan kunim uning ham ushrusanaga kelish niyati bor deb eshitgan edim. Kelgan bo'lsa ham ajab emas." Zirg'on 30 yoshlar chamasidagi, xushbichim, xushfe'l, o'rta bo'yli, to'lidan kelgan, yelkalari va manglayi keng, kulchi yuzli yigit edi. Uning ko'zlarida botirlik, saxovat va rostgo'ylik barq urib turardi. Yigit boshdagi qirmizi qalpog'i ustidan qora salla o'rab olgandi. Egniga havorang kamzul kiygan, uning ustidan oltin dastali qilich taqilgan. Arg'uboni ipakdan tikilgan shim, kamzul ustidan qora chakmon kiygan. Qaddi qomatidan zo'r pahlavonlarga o'xshab ketardi. Bir yerda tikka turgan bo'lsa, uni o'rnidan siljitib bo'lmaydigan tog' deb faraz qilasiz. Zirg'on hokimning huzuriga kirar ekan, u yerda Jahonni ham uchratishi xayolga kelmagandi. Jahon qanchalik hayajonlangan bo'lsa, Zirg'on ham shunchalik o'zini yo'qotib, qizginmi deyishini bilmay qoldi. Ko'zi Zirg'onga tushishi bilan Jahon hissiyotlarini qanday yashirishni bilmay qoldi. U yuragining duk-duk urayotganini, vujudidagi titratmani bir amallab yashirsa ham, chehrasida va ko'zlarida namoyon bo'lgan zo'r xursandlik belgilarini yashirishga sira chora topa olmasdi. U otasining dardini ham unutib qo'ydi. Uning butun fikri yodi sevgilisiga otasi qiladigan muomala bilan band. Otasi Zirg'onni muborakbod qilayotganini ko'rib, Jahon shodlanib ketdi. U
Mabudu yondagi ustunga suyanib turar. Mabudu ustidagi changni artish bilan butun vujudini qamrab olgan hayajonni yashirmoqchi bo'lardi. U zirg'omdan yuzini bekitmadi. Zotan, farg'onalik ayollar o'sha vaqtlarda paranji chimmat yopinishmasdi. Jahon ham yuzini to'sishini o'ziga or deb bilardi. U sevgilisi bilan tasodifan uchrashib qolgan zirg'omning qanchalik shodlanganini asta so'ramang. U hokimga salom berib, engashib ikki qo'lini o'pdi. Bu bilan hayajonni bir muncha yashirishga muvaffaq bo'ldi. Hokimning amri bilan zirg'om bir ko'rpachaga, Jahon ikkinchi ko'rpachaga o'tirishdi. Hokimning hol-ahvol so'rab bergan savollarga javob qilganidan keyin u bayram bilan sizni hammadan avval muborakbod qilaman deb shoshilib kelgandim. Betob ekaningizdan bexabar ekanman. Tezroq tuzalib, ko'rmagandek bo'lib keting, dedi. Bugun ertalabdan beri yaxshiman. Seni ko'rib, shodligim yana ziyoda bo'ldi. Seni qanchalik sevishimni o'zing yaxshi bilasan. Zirg'om unga tashakkur aytib, engashib qo'lloq qildi. Hokimning mehribonchiligidan u xushnud bo'ldi. Lekin Jahonning shodligi oldida uning xushnudligi hech narsa emasdi. Jahon sevinganidan yuragi duk-duk urar. Dadasining gaplarini jon qulog'i bilan tinglardi. Zirg'om hokimga minnatdorchilik bildirdi. Janob hokimning iltifotlaridan benihoya minnatdorman. Tarbiyangizda bo'lgan chog'imda yo'q, lutfu marhamatlaringizdan boshim ko'kka yetgan edi. Zirg'omning maqtovlaridan xijolat tortgan hokim, "Sen to'g'ri Iroqdan kelyapsanmi?" deb so'radi. "Balli janob hokim, Farg'oniga kechqurun yetib keldim." "Iroqda odamlarning ahvoli qalay?" "Hammaning o'ziga yarasha bir tashvishi bor. Hamma bir-biridan, hatto do'stlardan ham xavfsiraydi. O'zini ehtiyot qilmoqchi bo'ladi. Boshqa millat askarlaridan yordam istaydi. Ammo shu kunlarda peshqadamlik turk askarlari qo'liga o'tib boryapti," javob berdi Zirg'om. "Yangi xalifa Mutasim o'z xalifaligini mustahkamlash uchun turk tog'laridan yordam so'raganidan, ular shu jumladan Ushrusini hokimi Afshin ham, sen ham unga yordam ko'rsatganlaringdan xabarim bor," dedi hokim. Mutasim Abbosiylar xalifasi 833-841 yillar. Hokim Afshin qatori o'z nomini tilga olganidan to'lqinlanib ketgan Zirg'om bunday dedi. "Xalifalikni himoya qilishda Afshinning xizmatlari katta. Men esa hali biror arzuguli ish qilganim yo'q." Hokim uning so'zini bo'ldi. "Botirlik, saxovating seni yaqinda baland martabalarga erishtiradi. Zo'r qahramonliklar ko'rsatganing uchun xalifaning askarlari o'rtasida ancha-muncha obro' qozonibsan." Zirg'om quvonib ketdi. "Siz janob hokimning marhamatlari bilan kamina soqchilar boshlig'i bo'ldim." "Xalifa soqchilarning boshlig'i bo'ldim degan?" hokim so'radi. "Balli, janob hokim, shunday." Hokimning chehrasida shodlik alomati ko'rindi. Zirg'omning shitob bilan yuqori martabaga ko'tarila boshlagani haqidagi suhbatga Jahonni ham aralashtirmoqchi bo'lib unga qaradi. Jahon esa Zirg'omga tikilganicha uning gaplarini zavq bilan tinglardi. Agar hokim shu paytda uning ko'ksiga quloq solib ko'rsa bormi? Yuragining qattiq urayotganini albatta eshitgan bo'lardi. Jahon otasiga bir qaradi-da, boshini egdi. Uning javdirab turgan ko'zlaridagi ma'noni Zirg'om payqab turgan bo'lsa ham, hokim tushunmadi. Hokim yana avvalgi so'zini davom ettirdi. "Demak, hozir Iroqda turk askarlaridan ancha bor degan?" "Ha, 20 mingdan ham ortiq bo'lsa kerak. Ularning orasida Farg'ona amirlarining farzandlari, Axshitlar va boshqalar ham bor," dedi Zirg'om. Hokim mulohazasini aytdi. "O'ylashimcha, xalifaning onasi turk bo'lgani uchun askarlikka ularni ko'proq olishga uringan. Ehtimol, bu ham sabablardan biridir," dedi Zirg'om. "Lekin asosiy sababi, o'zingizga ma'lumki, musulmonlar davlati aslida arablardan kelib chiqqan.
mamlakatlarni zabt etish uchun boshlangan yurishlar paytida hamma askarlar arablardan bo'lgan. Ular bir qancha mamlakatlarni zabt etib, o'z davlatlarini tuzishgan ammaviylar davrida ham ko'pchilik askar arablardan edi. Keyin eronliklar abbosiylarga yordam berib, abbosiy davlatini tashkil etishda o'z hissalarini qo'shishdi. Shuning uchun eronliklarning ishi oldinga bosib, arablarning ishi ketiga ketdi. Sobiq xalifa Ma'mun davrigacha eronliklarning ishi rivoj topdi. Ma'mun Abbosiylar xalifasi 813-833 yillar. Davlat arboblari ham ulardan bo'ldi. Aytganlari aytgan u, deganlari degan bo'lib qoldi. Islom dini paydo bo'lgan davrdan boshlaboq hokimiyatni Eron shohligiga qaytarib olish uchun ular qilib kelayotgan xatti-harakatlar sizga sir emasdir, albatta, janob hokim. Hokimning chuqur xursinishidan Fors davlatining qo'ldan ketgani uchun qayg'urayotgan Nizirg'on sessi ham o'zini bilmaslikka solib gapini davom ettirdi. Xalifalik Mutasim qo'liga o'tgach, u eronliklardan cho'chidi. Xususan, ular akasi Aminni o'ldirib, xalifalikni uning o'gay ukasiga, Fors ayoldan tug'ilgan Ma'munga olib berishganda, Mutasimning tashvishi kuchaygan edi. Amin Abbosiylar xalifasi 809-813 yillar. Chunki Ma'mun vafotidan keyin xalifalik meros tarzida eronliklarga o'tishi lozimligini u yaxshi bilardi. Shuning uchun Mutasim ham shahar sharoitiga uncha ko'nikmagan, bardoshli bir millatdan askar to'plab, forslarga qarshi kuch yig'ish taraddudiga yetishdi. Uning bu rejasiga turklar mos kelgani uchun ularni askarlikka safarbar qilib boshladi. Turk askarlari Bag'dodning o'zida istiqomat qilishadimi? So'radi hokim Zirg'ondan. Ular yaqin fursatgacha Bag'dodda yashab turishuvdi. Lekin Bag'dodliklar bilan oralarda kelishmovchilik yuz bergani, ko'chalarda ularga azor berishlar, ba'zan o'ldirishlar sodir bo'lganligi tufayli Mutasim ularning o'zlariga alohida shahar qurib berdi. Bunga Surraman Rao deb nom qo'ydi. U yerda ko'chalar ochtirdi. Har bir oilani alohida joy bilan ta'minladi. Turli hunar egalari uchun alohida rasta va savdo do'konlari ajratib berdi. Bundan tashqari, u yerda ko'plab qasrlar, imoratlar qurilib, suv chiqarildi. Markaz Bag'doddan Somroga ko'chdi degan ovozi xalq orasida tarqalib, savdogarlar xo'jalik anjomlari bilan, boshqa xalq iste'mol mollari bilan bu yerga kela boshladi. Shahar ancha obod bo'lib ketdi. Bunday siyosat va tadbirdan ajablangan hokim so'radi. Ha, demak, u yerda juda katta shahar bo'lib ketdi degina? Turklar o'z dinida qoldimi yoki musulmon diniga kirishdimi? Ulardan ko'pchiligi zardushlik dinida ekanligini janoblarga ma'lum. Lekin hozir ular islomni qabul qilishgan. Askarlarning kuch-qudratini kamaytirmaslik uchun xalifa ko'rgan g'alati tadbirlardan yana biri ularni shahar aholisidan chetlatib, yerli ayollarga uylanishni man qilgani va Turkistondan turk ayollarini keltirib, shularga uylantirish harakatida ekanidir. Xalifa cho'ri ayollar sotib olish uchun Farg'onaga ancha odamlar yubordi. Shu vaziyatdan foydalanib, men ham ular bilan birga keldim. Hokim, o'g'lim, kelganingdan juda quvondim. Boshim osmonga ketdi. Bayram oldidan seni ko'rishni yaxshilik xudosi o'zi muyassar qildi, dedi-da, rangi o'zgarib ketdi va yuzlarida xafalik alomatlari paydo bo'ldi. Yig'lab yubormaslik va hayajonni yashirish uchun u yo'taldi. Mo'ylovini, yuz-ko'zini silab qo'ydi. Shu orada Jahon va Zirg'on bir-birlari bilan ohista ko'z urishtirib olishdi. Jahon otasining Zirg'onga qilayotgan shirin muomalasidan sevinayotgan bo'lsa ham, hokimning umidsizlanishidan biroz tashvishga tushib qoldi. Otasining Zirg'onga bu xayrixohligi mangu bo'lishni istardi u. Zirg'on o'zining umr yo'ldoshi bo'lishiga otasi qarshilik qilmasligiga ham Jahon to'la ishongandi va qulay payt keldi deguncha shu gapni unga aytishni ko'ngliga tugib qo'ygandi. Zirg'onni gapga solish uchun hokim "Onang qalay?" deb so'radi. "Xudoga shukr, juda yaxshilar.
hamisha janobingizni va bizga qilgan marhamatlaringizni eslab turadilar. Saida Jahonni tillardan qo'ymaydilar. U kishiga ixloslari juda baland. Zirg'on bilan gaplashishga mavrid kutib turgan Jahon: "Bechora Oftob xola, u kishini onamdek yaxshi ko'raman. U kishidek qalbi pok ayolni uchratmaganman. Oftob xola mening ovunchog'im edilar," dedi. Hokim bir narsadan cho'chigandek birdan joyidan qo'zg'aldi-da, "Somon qayerda? Kohinga bordimi? Darrov oldimga chaqirib kelinglar. Somonga inonib bo'lmaydi," dedi. Keyin boshini shunday sarak-sarak qildiki, bundan allaqancha ma'no anglashlardi. Zirg'on irg'ib o'rnidan turib, "Kohinni men chaqirib kela qolay. U kishini taniyman. Uylarini ham ko'rganman," dedi. Hokim e'tiroz bildirdi. "Yo'q, ovora bo'lma. Qasrimizda nima ko'p, xizmatchi ko'p. Somonning o'zi men borib kelaman demaganda, ulardan bittasini allaqachon yuborgan bo'lardim. Otamning buyruqlarini o'zim bajarib kelaman," deb Somon juda yaxshi ish qilgan. "Agar janoblari ruxsat bersalar, hali ham bo'lsa, men borib kela qolay," dedi Zirg'on qo'zg'alib. Hokim uning so'zini bo'ldi. "Yo'q, sen borma. Bo'lmasa, men sodiq xizmatchimni, uzr, o'rtog'imni yubora qolay. U har nima qilib bo'lsa ham buyurgan ishimni ko'ngildagidek bajarib keladigan kishi," dedi Zirg'on va tashqari chiqib, "Bardon!" deb chaqirdi. 40 yoshlar chamasida, yurish-turishi chaqqon, siyrak soqolli bir kishi hokim oldiga yugurib kirdi. Uning burni, butun qiyofasi armani ekanini bildirib turardi. U yaqinginada Somroda Zirg'onning xizmatiga kirib, oradan sal fursat o'tmasdanoq o'zining fasohati, tirishqoqligi tufayli unga yoqib qolgandi. Zirg'on u bilan o'z do'stidek muomala qilardi. Uning boshida yumaloq salla, ignidek kalta shim va qo'y terisidan tikilgan po'stin. Zirg'onning oldiga kelishi bilan Zirg'omundan: "Kechi kechqurun bir otashxona yonidan o'tgandik. Tepasida chiroqlar yonib turgan va bayroqlar osilgan edi. O'sha yerni topib bora olasanmi?" deb so'radi. "Ha, albatta, topib boraman," dedi Bardon. Zirg'on: "Unday bo'lsa, o'sha yerga borib, kohinni izlab topasan-da, unga hokim sizni so'rayaptilar. Hozir borar ekansiz deb aytasan. Keyin o'zing bilan birga olib kelasan," dedi. Xizmatkor "xo'p bo'ladi" deb chiqib ketdi. Jahon esa Zirg'on bilan so'zlashish, azaliy muhabbat bahsiga ko'chishga oshiqardi. Ancha vaqtli hijrondan keyin u sevgilisi visoliga yetishgan oshiq gaplashgan bilan gapi tamom bo'lmasligi tabiiy. Jahonning ko'nglida ham Zirg'onga asrab qo'ygan gaplari qanchadan qancha. Shunday ekan, u bilan gaplashishga oshiqsa, buning siri ham ajablanadigan joyi yo'q. Zirg'onning ixtiroslari ham Jahonnikidan kam emasdi. Qay yo'l bilan shu ulug' orzusiga yetish mumkinligi ustida boshi qotib turgan bir paytda hokim Jahonni chaqirib, "Xizmatchi Mehtarga ayt, Zirg'onni qasrga joylab, hamma zarur narsani muhayyo qilib, keyin mening huzurimga kelsin. Kohin kelguncha u bilan gaplashib oladigan ozgina gapim bor," dedi. Jahon otasining buyrug'ini bajarish uchun chiqib ketayotganda, Zirg'on undan bururoq u o'tadigan maxsus zalga chiqib turdi. Bardon hokim saroyidan chiqib ketayotganda, bayram libosidagi juda ko'p kishilar saroy eshigi oldida tuhfalar ko'tarib turganini ko'rdi. Ular hokim huzuriga kirish uchun ruxsat kutib turishgandi. Bardonning chiqib kelayotganini ko'rib, nega shoshilayotganini so'ray boshlashdi. Ba'zilari undan hokimning kayfiyatini so'radi. Lekin Bardon ularga javob qaytarmay, yugurganicha ko'chaga chiqdi. Ko'cha esa bayram taraddudida. Qo'llarida xul meva va qand qurs ko'targan, bir-birlarini muborakbod qilishayotgan kishilar bilan gavjum edi. Bardon bularning hech biriga alaqsiramay, yo'lida davom etib, otashxonaga yaqinlashdi. Uning qo'rg'oni tepasida bayroqlar hilpirar, atrofida esa otashxona xizmatchilari yashaydigan o'nlab hujralar ko'zga tashlanardi. Otashxonaning anvoyi gullar bilan bezatilgan eshigi oldida liq-liq odam. Bardon o'zini bu yerda ziyoratga kelgan otashparast qilib ko'rsatib,
to'g'ri otashxona hovlisiga kiradi. Hovli sahniga boshdan oyoq ipakli matolar to'shalgan. Devorak atrofda ravoqlar bo'lib, ular zarrin pardalar bilan o'ralgan. Ba'zilari esa qimmatbaho toshlar bilan bezatilgandi. 6-trek. Vardon hovlidan yurib, ibodat qilinadigan joyga yetib bordi. Ibodatxona 4 burchak bo'lib, o'rtasida yopiq bir bino. Bu binoning ichida esa eshik o'rnida ochiq joyi bo'lib, unga 5 zina bilan chiqilardi. Hovli devorning atrofi cho'nqirli. Unda olov yondirilib, xushbo'y giyohlar tutib qo'yilgan. Uning tutuni tevarak atrofga yoyilmoqda. Qubbaning burchaklaridagi yuzlab o'ddonlardan qo'rg'on tepasiga tutun ko'tarilib turardi. Hovlining ba'zi bir tomonlarida doira shaklidagi idishlar og'zidan alanga ko'tarilmoqda. Ibodatxona devoragida tizilgan kishilar ba'zisi o'tirgan, ba'zisi esa tik turgan holda o'tga topinishar, ibodat qilishardi. To'rda tik turgan bir kishini ko'rgan Bardon, qohim shu bo'lsa kerak deb yoniga borayotganda boshiga uzun uchli qalpoq kiygan kishi yo'lini to'sdi. U kishini ibodatxona xizmatchilaridan biri deb tushundi Bardon. Unga qarab, "Menga janob qohim kerak edi. O'sha yuqorida turgan kishi qohim emasmilar?" deb so'radi. Xizmatchi, "Yo'q, u emas. Qohim hozir bandlar," dedi. "O'zlari qayerdilar?" so'radi Bardon. "Nima ishing bor edi? Ibodat qilmoqchi bo'lsang yoki tabarruk o'tdan olmoqchi bo'lsang, mana bu o'tdondan o't. Borib topinaver," dedi xizmatchi. "Yo'q, kohinning o'zlarida ishim bor edi." Shundan keyin xizmatchi teskari burilib, "Ibodat tamom bo'lgandan so'nggina u kishini uchratishing mumkin," dedi. Bardon uni to'xtatdi. "Xafa bo'lmang, janob. Men musofirman. Kecha Qo'qondan keldim. Eshitishimcha, sizlar musofirlarni hurmatlar ekansizlar." Xizmatchi xijolat tortib unga qaradi. "Sen ibodatga yoki o't olishga kelganmisan? Mana, oldingda muqaddas olov yonib turibdi. Istaganingcha olaver." Vardon yana, "Yo'g'e, siz qanday odamsiz? Axir men kohinning o'zlari kerak deyapman-ku sizga," dedi. Xizmatchi unga yaqin kelib, quloqiga shivirladi. "Kohin mana bu o'ng tomondagi hujrada ulug' zotlar bilan xos suhbatdalar. U kishining chiqishlarini kutib tur. Bo'lmasa, bilganingni qil." Bardon cho'ntagidan bir necha tanga pul chiqarib, tabassum ila unga uzatdi-da, "Ruxsat bersangiz, men shu hujraga yaqinroq borib, janob kohindan tavajjuh olsam. Keyin hujra yonida ibodat qilsam," dedi. Xizmatchi pullarni oldi-da, "Xo'p, mayli, ammo ehtiyot bo'l. Yana birov payqab qolmasin," dedi. Bardon, "Albatta," dedi-yu, kohinning oldiga kirish va unga hokimning buyrug'ini yetkazishni mo'ljallab, hujra tomon yugurdi. Eshikka yaqinlasharkan, ko'zi qohinga, buning yonidagi kiyim boshi shay, ikki kishiga tushdi. Ulardan bittasi afshin ekanini bildi. Ammo ikkinchisini ko'rarkan, qo'rqqanidan butun vujudi titrab ketdi. Chunki u Bobak al-Xuramiyning movini, Vardon uchun xatarli odam bo'lgan Isbehbas edi. Bobak al-Xuramiy xalifa Ma'mun davrida chiqib, Fazni markaz qilgan. 20 yilcha hukm surib, keyin Mutassim davrida Afshin tomonidan ushlanib o'ldirilgan. Vardon o'zicha, "Bu Armaniston, Ardabildan nima uchun bu yerga keldi ekan? Axir u yer bilan Farg'onaning orasi juda olis yo'l-ku," dedi-da, qanoatlanarli javob topolmagach, ibodat va duo qilgan bo'lib, joyida qimirlamay turdi. Majusiylarning o'tga topinadigan xonasida musulmon askarlarining qo'mondoni Afshin bilan musulmonlarning eng ashaddiy dushmani bo'lgan majusiy Bobak al-Xuramiyning noibi o'rtasidagi bu maxfiy suhbatning asl sababini bila olmay hayratga tushdi. U ozgina turib, hujra orqasidagi yo'lakka o'tadigan ochiq yo'lga chiqdi. U yerda hujra ichidagi odamlar ko'rinadigan, lekin bu yerdagi odam hujradagilarga ko'rinmaydigan bitta darcha bor edi. O'sha darchadan ichkaridagilarni sinchiklab ko'zdan kechirdi. Ular ipak gilam ustida o'tirishardi. Kohin qalpoq va arg'ovon tusli uzun chopon kiygan. Afshin esa
qalpoq ustidan salla o'ragan. Ammo istehbas sallasiz qalpoqda edi. Bardon Afshinning Abbosiylar belgisi bo'lgan qora to'n kiyib, ko'pincha Somrodagi masjidda namoz o'qib yurishini ko'rgandi. Ammo bu yerda uning bayramda majusiylar kiyadigan arg'ovoniy chopon kiyganidan va otashxonada o'tga topinadigan kishilar bilan hamsuhbatligidan ajablandi. Istehbasning esa musulmon bo'lmagani sababli o'tga topinishi uni ajablantirmadi. Vardon ularning gaplariga quloq solsa, "Qo'xon, yaxshilik xudosining yordami bilan biz albatta yengamiz, lekin sabr qilish kerak," derdi. Istehbas esa, "Biz sabrli kishilarmiz, lekin sabr etishimiz uzoqqa cho'zilmaydi, basharti," dedi-yu, birdan jim bo'ldi. Afshin, "Uzoqqa cho'zilsa ham sabr qilish foydali, lekin birodaringiz mening to'g'rimda o'sha eski fikrida qolishi kerak," dedi. Istehbas, "U sizning to'g'ringizdagi fikrini o'zgartirgani yo'q, lekin siz o'zlarini musulmon yoki arab deb atayotgan o'sha yahudiylarga ko'p yaqinlik qilayotganingizni ko'rib, shu ulug' ayyom kunida siz bilan ko'rishib, hokim huzurida va'dangizni eslatib qo'ymoq uchun yubordim meni," dedi. Afshin kuldi. "Ehtimol, u kishi meni bir necha yil muqaddam, shu yerda, Tabariston hokimi Moziyor ham bo'lgan vaqtda qilgan shartimizni unutdi deb o'ylayotgandir." "Yo'q, mana hokim hazratlari guvohlar, men ahdimga sodiqman." Qo'xin to'g'ri degandek bosh irg'adi. Afshin so'zini davom ettirib, "Mana bu otashxona guvohimizdir. Men albatta kirishib mablag' to'playapman. Shuni do'stim bobokka aytib qo'ying. Xoh urush, xoh tinchlik yo'lida tashlagan har bir qadamim evaziga mutasimdan albatta biror mablag' undirib, uni ushrusanadagi xazinamizga yuborib turibman. Moziyor ham o'z va'dasida turibdi. U kishi alohida sabablarga ko'ra bu yil biz bilan kela olmadi. Va'dada qattiq turishimga undab, menga xat yozdi. Biz harakatga kirishuvimiz bilanoq o'zi butun Tabariston xalqi bilan biz tomonda turib harakat qilishga va'da beryapti. U davlatdan qutulish va forslar hokimiyatini qayta tiklash yo'lida bizdan ko'ra ham qattiq harakat qilmoqda," dedi. "Sizning to'g'ingizda Saidimizning fikri xuddi shunday. Lekin siz yahudiylardek uzoq vaqt ularning hukmiga bo'ysindingiz. Hatto necha marta biz bilan jang qilishga otlandingiz," dedi Istehbas. Afshin kulib bosh silkidi. "Ajabo, menday odam haqida shu xayollarga borildimi hali? Mening niyatim do'stim bobokka shunchalik qorong'imi? Men unga qarshi urushganimda bu yoqdagilardan maqsadimni yashirish uchun qilganimni u bilmaydimi? Fursat keldi deguncha niyatimni amalga oshirmay qo'ymayman. Orzuga erishmoq uchun hammamiz bir yoqadan bosh chiqarishimiz kerakki, unday orzuga na Abu Muslim Xurosoniy, na Jafar Barmakiy va na Fazil ibn Saql erisha olmagan. Ular shoshilib qolib, rejalarini buzib qo'yishdi. Ammo biz sabr qilib, orzumizga albatta erishamiz. Abu Muslim Xurosoniy, Xurosonda yashirin siyosatga boshchilik qilgan qo'mondon. 775 yilda Iroqda o'ldirilgan. Jafar Barmakiy, Xalifa Xorun al-Rashidning vaziri bo'lgan. 803 yili o'ldirilgan. Fazil ibn Saql, Xalifa Mamunning vaziri bo'lgan. Eronlar tarafdori bo'lgan Eronli. 818 yili o'ldirilgan. Qo'xin Istehbasga qarab gapga aralashdi. "Shohning fikri to'g'ri. U ko'pni ko'rgan kishi. Sen o'g'lim, bobokka borib ayt. Sabr qilsin. Yaxshilik xudosi bizning jilovimizda ekaniga ishonaversin. Muzaffariyat kunlari yaqinlashganini tushimda ko'rib yuribman." Bardon bularning gaplashayotgan gaplarini eshitib, hang-mang bo'lib qoldi. Demak, xalifaning bosh qo'mondoni majusiy ekan. U payt poylab davlatni ag'darish uchun musulmonlarning dushmanlari bilan til biriktirib yurgan ekan-da.
payti kelganda ish beradigan bu sirni bilib olganidan Vardon g'oyat mamnun bo'ldi. Shundan keyin u kohin ketishga otlanayotganini, Afshin va uning sherigi ham qo'zg'alayotganini, kishilar tanib qolmasi uchun yuzlarini ro'mol bilan yashirganliklarini ko'rdi-da, bekinib turgan joyidan chiqib, kohinning yo'lini to'sish uchun ibodatxona sahniga bordi. Kishilar ibodat bilan ovora edi. Ibodatxona xizmatchisi "Kohin chiqyaptilar" deyishi bilan hamma uni ko'rish uchun tayyorlandi. Vardon ham ular orasida turib, nima qilishsa shuni qilib turdi. Kohin yal-yal yonadigan ajoyib kiyimini yerga sudrab, bo'yniga gavhar marjon taqqan holida, chap qo'lida oltin dastali savlajon va o'ng qo'lida hassasini yerga tiq-tiq urgancha chiqib keldi. Savlajon shohlar qo'lida olistalik uchun olib yuriladigan hassa. Uning hurmati uchun odamlar boshlarini yerga ekkancha tik turishardi. Kohin Vardon yoniga yaqinlashganda u yugurib borib qo'lini o'pdi-da, "Janob hokim, zarur bir ish vajidan sizni hozir chaqiryaptilar," dedi. Kohin, "Nima bo'ldi? Kasallari og'irlashdimi?" deb so'radi. "Bilmayman, lekin hozir borib kelishingizni qattiq tayinladilar. U kishini albatta o'zing bilan olib kelasan deb buyurdilar," dedi Vardon. Kohin, "Unday bo'lsa, tashqarida kutib tur. Birga ketamiz," dedi. Afshin meni ko'rib qolib, bu yashirin siridan xabardor bo'lganimni bilib qolmasin deb, Vardon o'zini ehtiyot qila-qila eshikka chiqdi. Eshik oldida oltin egar gavdukli ikki ot qo'shilgan arava turardi. Bu arava Afshin uchun tayyorlanganini u sezdi. Shundan keyin kohin chiqib aravaga o'tirdi. Uning yoniga yuzini ro'mol bilan yashirgan Afshin ham kelib o'tirdi. Kohin Vardonga qarab, ikki otdan biriga minib ol degandek ishora qildi. Ular hammasi hokim saroyi tomon yo'l olishdi. Oshiq ma'shuqning uchrashuvi. Zirg'om jahonning xonasida bir chekkasidagi kursiga o'tirib, uni sabrsizlik bilan kutmoqda. Bularning birga bo'lishdan hech kim shubhalanmasdi. Saroydagilar buni oddiy narsa deb tushunardi. Chunki Zirg'om hokim ishonadigan yigit. Jahon esa odatda erkaklardan qochmasdi. Zirg'om o'z sevgilisining otasi betob bo'lganidan tashvishga tushgan. Nini xayollarga borgan bo'lsa ham, uning jahonga muhabbati va u bilan uchrashib, gaplashishga bo'lgan ishtiyoqi hamma narsani unuttirib yuborgandi. Shu paytda jahon otasining buyrug'ini mehtariga aytayotganini Zirg'om tashqaridan eshitdi-yu, yuragi o'ynab ketdi. Jahon kirishi bilan Zirg'om o'rnidan irg'ib turib, uning istiqboliga yurdi. Ular shodlanib, bir-birlariga tabassum qilishdi. Butun borliqni, g'am-g'ussani unutib, yangidan olamga kelgandek bo'lishdi. Jannatdagi kishilar suhbatining nashasini tasavvur etmoqchi bo'lgan odam, uzoq vaqt hijron azobini chekkan oshiq-ma'shuqning raqiblaridan olisda, visol ayyomidagi suhbatlariga nazar tashlasin. Farqi shundaki, jannatdagi suhbat boqiy bo'lsa, bularning suhbati muvaqqat bo'lib, orasiga cho'p tushib qolish xavfi ham yo'q emas. Ikki qo'lini qovushtirib o'tirgan sevgilisini ko'rib, jahonning yuziga qon yugurdi-yu, ko'rishmak uchun unga qo'l uzatdi. Ich-ichidan xursand bo'lib va ko'zlari chaqnayotgan Zirg'om ham unga qo'l uzatib, kaftini siqib ko'rishdi. Jang maydonlarida qo'rquv nimaligini bilmaydigan botir yigit Zirg'omki, shu payt dag'-dag' titrarkan, iroda va aqli har qancha zo'r bo'lsa ham, zuvalasi ayollik loyidan qorilgan jahon bu holatdan qay ahvolga tushishini anglash qiyin emas, albatta. Zirg'om so'z boshlab, "Sayyidam, qachonlardan beri vaslinga tashnaman," dedi. Jahon qo'lini uning qo'lidan ohistagina oldi-da, ginali qarab, "Meni Sayyidam demang. Balki, voy, keling o'tiraylik," dedi. Ikkalasi kursiga o'tirishdi. Jahonning nima demoqchi bo'lganini sezgan Zirg'om, "Sendan bo'lak kimni Sayyidam deb atashim mumkin? Axir sen Farg'ona malagi va hokimning qizisan. Men esa bir kambag'al bevaning
Oftobning o'g'liman. Jahon uning gapini bo'ldi. Balki siz mening sayidim, bahojamsiz. Siz xalifa soqchilarining boshlig'i yoki askarlarning qo'mondoni bo'lganingiz uchun emas, kim bahodir, qahramon bo'lganingiz uchun sayidimsiz. Bunisi hammasi. Sizni menga hoji qilib qo'ygan boshqa bir narsa borki, uni aytishga tilim ojiz. O'sha narsani o'zingiz topib, menga aytmasangiz, ko'nglim taskin topmaydi. Qiz uyalib, qip-qizarib ketdi. U muhabbati to'g'risida gapirmoqchi bo'lganini, lekin oshkora aytishdan hayo qilganini sezgan Zirg'om, qaysi vajdan bechora Zirg'omni o'zingizga sayid deb hisoblayotgan bo'lsangiz, o'shaning xuddi o'zi sizni Zirg'omga ma'buda qilib qo'ygan. Men shu ma'budaning itoatkor quliman, dedi. Men sizga ko'nglimdagi narsani ham, uning sabablarini ham aytib berishdan ojizman dedim-ku. Ammo o'zim aniq biladigan va aytib bera oladigan narsam shuki, olamda men uchun sizdan ko'ra ulug' zot yo'q. Vaqtni bekor o'tkazmaylik, chunki qo'qin kelib qolib, otam meni chaqirib qolishdan qo'rqayapman, dedi Jahon. Jahon otasini tilga oldi-yu, uning holini eslab xursindi va sevgilim, vaqtimiz juda g'animat. Ha, sevgilim, sizdan oldin shu iborani tilga olganim uchun meni kechiring. Muhabbat dunyoda qanday zo'r narsaga, dedi. Zirg'omning butun g'am-g'ussasi sirtiga tepdi. Bu iborani menga aytishga sizdan bo'lak hech kimning haqqi yo'q edi. Mana, dastlab o'zingiz aytib qo'ya qoldingiz. Bu ibora tilimda qanday laziz, ko'nglimda qanchalar orom baxsh. Shu so'zni dilimda qayta-qayta takrorlaganman. Sizning og'zingizdan eshitarmikanman deb qachonlardan buyon orzu qilib yurardim. Mana, maqsadimga erishdim. Olamda mendan ko'ra baxtliroq odam bormi? Jahon boshini yerga egdi. Ammo Zirg'om undan ko'zini uzmasdi. Ikki bilagidan ushlashga yuragi dov bermay, iloji bo'lsa ikki ko'zi bilan uni o'z yoniga tortib olgisi kelardi. Sevgilisining vujudi titrab, boshini yerga egib turganini ko'rgan Zirg'omning ko'ngliga g'alati xayollar keldi. Jahon hozir achchiq qilib ketib qolsa kerak deb o'yladi-da, unga dedi: "Nega boshingizni yerga egib oldingiz, sevgilim?" Jahon boshini ko'tardi. Zirg'omning ko'nglidan nimalar kechganini sezib, tabassum bilan: "Boshqa xayollarga bormang. Sizni sevgilim deb atarkanman. Hech kimdan qo'rqqanim yo'q. Xususan otamning sizga qilgan muomalalari va ko'rgazgan iltifotlari sizni oshkora shunday deb atashimga yordam berdi. Eh, otam betob bo'lmaganlarida edi. Betob bo'lmaganlarida," dedi-yu, jim bo'ldi. "Tangri u kishiga shifo bersin," dedi-yu, Zirg'om qizning ko'zlariga tikilgancha jim bo'ldi. Ularning har ikkisi ham bir-birovining dilidagi gapni ko'zlaridan o'qib turardi. Jahon Zirg'omga nisbatan ko'proq narsa sezdi shekilli, o'zi so'z boshladi. "Zirg'om, men o'z tuyg'ularini sevgilisidan yashiradigan, uning diliga shubha soladigan ojiz qiz emasman. Necha yillar birga yashab, bir-birimizni yaxshi sinaganmiz. Ruhimiz bir-biriga payvand bo'lib ketgan. Bizni bir-birimizdan ajrata oladigan kuch endi dunyoda yo'q. Sizsiz menga hayot ham, orzu umidlarim ham yo'q. Siz meniki va men sizniki. Shunga iymonim komil. Men qachon biror narsani o'ylasam, darhol ko'z o'ngimda siz paydo bo'lasiz. O'sha fikrimni bo'lib yuborganday bo'lasiz. Ko'z o'ngimga nimani keltirmay, uning ichida sizni ko'raman. Shunday ekan, bizni jido qila oladigan biror kuch dunyoda bo'lishi mumkinmi axir? Agar
vücudumuzni bir-biridan ajratsalar ham, ruhimizni, xayolimizni aslo ajrata olmaydilar. Lekin oldimizda katta bir g'ov turibdi. Shundan o'tsak, dedi-yu, sukut etib, ko'zdagi yoshini sezdirmaslik uchun yuzini boshqa yoqqa burdi. Zirg'on Jahonning nima demoqchi bo'lganini tushunmadi. Biroq qizning ajoyib gaplari va hozirgi o'zini tutishi yigitni nihoyatda jo'shtirib yuborgandi. Nimadan xavotir qilasiz? Sizning biror narsadan qo'rqaningizni hech qachon ko'rgan emasdim. Sizdagi aqllilik, doiraklilik hamma baloga qalqon edi-ku. Mana, ixtiyorim qo'lingizda. Nimaiki farmoningiz bo'lsa, hammasini bajarishga tayyorman. Rahmat sizga, Zirg'on. Ixtiyoringizni menga topshirdingiz. Men hech narsadan qo'rqmayman. Chunki dunyoda meni sizdan chetlata oladigan hech bir kuch yo'q. Odamda biror o'zgarish yoki dudumonlik yuz berib qolarmikin degan xavotirda edim. Ammo bugun o'sha xavotirim ham yo'qoldi. U kishining betobliklari bor. Tezda shifo topib ketsalar edi, dedi Jahon. Zirg'on unga dalda berdi. Xudo xohlasa, shifo topib ketadilar. Dilingizda boshqa gaplaringiz bo'lsa, mayli, izhor eting. Hali bir qancha to'siqlar bor. Boshqalarni cho'chitsa ham, men ularni parvoyimga keltirmayman. Chunki ular hammasi pichoq narsalar. Siz esa javohirsiz. Siz meniki ekansiz. Butun dunyo, dunyodagi hamma narsalar ham meniki. Meni ko'nglimdagini ochib aytib qo'ya qilganim uchun af eting. Sizning ham shunday qilishingizni istardim. Chunki men ikkilanishni, fikrni dudmoy qilishni yoqtirmayman. Zirg'on qat'iy qilib dedi. Sizni sevaman yoki sizni deb butun dunyodan kechib yuboraman deb ochiq aytib qo'ya qolishimni istaysizmi? Yo'q. Menimcha bunday deyishning sira ham qodiyati yo'q. Tashna kishiga menga suv kerak desang bo'lmaydimi? Deyish, baxtiqaro odamdan o'zing uchun baxt istaysanmi? Deb so'rash lozim emas-ku axir. Siz bo'lmasangiz, men suvsiz baliq, jonsiz jasadman. Baxtim ham, hayotim ham, butun borlig'im ham siz. Jahonning ko'zlariga olam yorishganday bo'ldi. G'am g'ussasi tarqalib, men sizdan kutganim ham shugina edi. Hovlida Somonning ovozi kelyapti. U bu yerga kirib, sirimizdan voqif bo'lib qolmasin. Endi va'damiz shuki, otam tuzaldilar deguncha u kishiga shu haqda gap ochaman. Bergan javoblarini sizga yetkazaman, dedi-da turmoq uchun o'rnidan qo'zg'aldi. Shu payt g'amgin, dard dunyosi qorong'i Hayziron kirib keldi. Jahon uning yoniga bordi. Hayziron. Somon hozir hokimning oldilariga kirmoqchi bo'lib ketdi, dedi. Kohin ham birga keldimi? So'radi Jahon. Yo'q, yolg'iz o'zi. Jahon boshini sarak-sarak qilib, tishlarini g'ijirlatdi-da, bu kishini ko'rdingizmi? Deb Zirg'onni ko'rsatdi. Hayziron xijolat tortib, terga botib ketdi va shu ahvolda kirganim uchun kechirasiz. Uzr. Qizim, otang Somonning kirishini istamaydilar. Yonimga hech kimni qo'ymanglar deb tayinlagan edilar, dedi. Keyin u Zirg'onga qarab salom berdi-da, uning qo'lini o'pmoqchi bo'ldi. Zirg'on kulimsirab, uning salomiga alik oldi. Hayziron Jahonni astoydil e'zozlashini yaxshi bilgani uchun Zirg'on u bilan tortinmay bemalol gaplashaverardi. Somonning o'z otasi oldiga kirishidan nega buncha tashvishlanmasanglar? Kecha kohinni olib kel deb dadam uni yuborganlarda uddasidan chiqolmay lalayib qaytib kelgani uchun undan norozi bo'lgan edilar, dedi Jahon. So'ngra hozir otamning oldilariga borib kelaman, dedi-da
Зырғанны өз қанасты қалдырып, үйгірген іше чықып кетті. 7-ші трек. Самон отасы яныға кіршіге рұқсат бермей әткен сақчы білен, ешік алды да азы бәді әйтші әткенді, Джахон үнге қарап. Әке, сізге нұмы бұлды, деді. Көрмайсам ма, отамның алдыге кіршіге тосқылық қалай атыпты. Хафы болмай, отамыз төшекті атыптылар. Мені хам чықарып юбарып, мектер білен бағзы ішілер үстіде сұхбатлаш яптылар. Кохонны ұчыраттыңгіз ма? Йоқ, топалмадым, деді Саман. Кохонны топмай, елғыз қайтып келшіңгізден дадамның ділләрі оғрышыны білмейсіз ма? Улар икелесі ешік алдыда шындай сөзләшіп түргенде, ічкерден хокым. Саманны янымге кірітмайлар. Джахон, сен бұяққа кел, деп чақырып қалды. Джахон әкесге қарап оқысты, деді. Әке, сіз айвонге барып тұрын. Отамызны ранжитмайын. Бұ ерден чықып, дарыл алдыңызге бараман. Саман хоп деп айвон томанге кетті. Джахон ічкәріге кірді. Отасы яныды мештар чөппе түшкен. Алдыда қағаз, сияқ ва дават бар еді. Хоким ранги өчкен. Ойшан халда караватта отырарды. Джахон кіріші білен үнге бір қарап жермейді. Джахон хам ашық езлік білен үнің яныге барып қолыны өпті. Ва, «Дада Джон, қалайсыз? Түзік мүсіз?» деп сұрады. Хоким үнің печенастан өпті. Ва ұзақ вақт құчақлап тұрды. Отасының ұлық көз яшлары еркеске томай өткенін сезген Джахон қорқып, үнің юзіге қарады. Көзләре жиқка яш еді. Уның ағзығы Джахонге қаттық тасыр еткеніні. Джахон қорқай өткеніні біліп, атайын табасы маралаш. Қызым, мен яхшыман, қорқма. Сенге қолымдан келген іке яхшылей қаламан, отыр, деді. Бұ мектерге қарап, сен ішке чықып тұр дегендек іші ора қылды. Мектер ташқары чықып, ішкіні мақтан бер кетті. Джахон отасы яндагы дафтар қалымге яна бір қарап қойды ел, лекен сұраштан істіхала қылды. Отасы бір еснады да, орқастагы ястықыны балантырақ көтарышыны сұрап, қызыге қарады. О, аяғыны ұзатып, ястыққы сұянып алды да, сөз башлады. Акен Самонның бұл сафар хам ялғыз қайтып келгенні білдім. Чүнкі о, кохынны алып келсе, озу үчін файда емас, зарар болышыны біліп, шындай қалыяпты. Дада Джон, хатыржан болин, кохынны алып келіш үчін зырғам өз қызматшысын юбарды. Хазыр келіп қалса керек, деді Джахон. Отам, нұмы дейер келлер деп, Джахон қастан зырғамның номыны тілге алген еді. Зырғам діліп бақ егет. Оны көріп жида құрсан болдым. Сенге әкелік қылышке әрзейдіген кегет, баттал Саман емас, бәлкі шу зырғамдыр, деді хоким. Сергілісіні отасы мақтагені Джахонге яқып түшті. Шы тоғрыда ене геп ашмақшы болып тұруды, бірден сақ чықырып. Кохын Афшин білен бірге ташқарды рұқсат сұраш епті, деді. Афшиннің науыны ешкен хокымның юзіге қон югіріп, «Афшин хам келді ма?» деп сұрады. Сақчы, «Ха, жанап хоким, Афшин хам бар», деді. Амма Джахонге үнің келіші мақұл болмады. Қызның ділдегі севінч орныны хафалик егелледі. Үнің башарасыны көрмай қой қолай деп, чықып кетішке шайланды ю, лекен отасының ижазатыны күтішке өзіні мәжбүр қалды. Отасы үнге қарап, «Үстесең, отыра берсең хам майлы. Яна өзің біласан, қызым», деді. «Дада Джон, рұқсат берсәңгіз, мен чықып кеті қолай. Майлы қызым, чықып дам ола қол», деді хоким. Қыз хонаның бір бұрчегдегі мақфи ішіктен чықып кетті. Хоким соқчыге қарап, «Кохын хам, Афшин хам кері қолесін», деді. «Кохын,
uning orqasidan Afshin hokim huzuriga kirishdi. Kohin avval Ma'buda tomonga bordi. Bukulib, labini pichirlatib, nimalarnidir o'qib duo qildi. Afshin ham xuddi kohindek Ma'budaga topindi. "Xush keldinglar. Qani, marhamat, o'tiringlar," dedi hokim. Bu ularni o'tqazdi. So'ng Afshinga, "Juda uzoqlashib ketib, kishini sog'indirib qo'ydingiz," dedi. Afshinning yoshi ham hokimning yoshiga yaqin edi. U moshkichiri soqolini qashittirib, "Ha, turli moneliklar chiqib qoldi. Farg'onaga shu bugun yetib keldim. O'zingizning ahvolingiz qalay?" dedi. "Tuzukman. Siz ayni vaqtida keldingiz," dedi hokim. Keyin kohinga qaradi. "Sizga bir necha marta kishi yubordim. Kelmadingiz?" "Bundan ilgari menga hech kimsa borgani yo'q. Yo'qlatganingizni eshita solib yugurib kelishim," dedi kohin. "O'g'lim Somonni kecha ham yuborgandim. Bugun ham yubordim. Ibodatxonadan u kishini topmadim deb qaytib keldi." Hokimning bu gapidan hayratga tushgan kohin, bayram munosabati bilan tevarak atrofdan Farg'onaga kelgan kishilar ibodatxonani ziyorat qilib, nazar niyoz topshirib turgani uchun 3 kundan buyon ibodatxonadan qimirlaganim yo'q. "Siz chaqirtirasiz-u, nahotki kelmasam. Farzandingiz ibodatxonaga borib, meni so'rasa-yu, men eshitmasam. Balki borgan bo'lsa ham, meni so'ramagan. Yoki tanimaydigan kishilardan so'ragan bo'lsa, ajab emas," dedi. Hokim jahli chiqib, kishilarni g'ijirlatdi. "Sizni so'ramagan bo'lsa kerak. Nima niyatda shunday qilganini bilolmay qoldim. Bilsam ham aytib o'tirishning hojati yo'q. Uning jazosini berib qo'yaman. Mana, birodarim Afshin bunga guvoh bo'lsinlar." U chapak chalib soqchini chaqirdi. Bunga, "Yonimizga hech kimni kiritma. Eshikni berkitib qo'y," dedi. Jahon Afshin kelgani va otasining oldida dovot qalamlar tayyorlab qo'yilganini ko'rib, u yerdan asabiyat va hayajon ichida qaytib chiqqan edi. U to'g'ri zirg'onning oldiga keldi. Zirg'on yolg'iz o'zi ayvonda edi. Uni ko'rish bilanoq Jahon hayajonni unutdi. G'amu g'ussasi tarqadi. Zirg'on uning oldiga borib, otasining ahvoli qandayligini so'radi. Jahon, "Otam ertalabkidan ko'ra tuzuklar. U kishi sizni menga somon o'rnida akalik qilishingizni aytdilar. Koshkiydi, sizning undan necha barobar yaxshi ekanligingizni bilsalar," dedi-da Zirg'onga ma'nodor bir qarab qo'ydi. Zirg'on ko'zlari kulib turib dedi, "Meni osmon falakka chiqarib qo'yganingiz uchun katta rahmat. Otangizni qanday tashlab chiqdingiz?" Jahon qattiq xursindi-da, "Afshin bilan kohin kelganini bilmadingizmi?" dedi. Zirg'on hayajonga tushdi. "Afshin ham keldimi? Xizmatchim Vardonni men hali ko'rganim yo'q. Ikkalasi birga kelishdi. Men shundan qo'rqib yurardim. Mayli, hech qisi yo'q. Otam tuzalib ketsalar bas." Zirg'on, "Ular qayerda?" deb so'radi. "Otamning oldilarida. Hech kimni yo'latmay o'zlari o'tashibdi. U kishi menga, bu yerda o'tiraversang ham, chiqib ketsang ham ixtiyor o'zingda," dedilar. "Men ularning basharasini ko'rmay qo'ya qolay. Sevgilim Zirg'on bilan suhbat g'animat deb chiqib keldim. Ularning suhbati uzoq cho'ziladiganga o'xshaydi. Ruxsat bersangiz, men bir tashqariga chiqib kelsam," dedi Zirg'on. "Meni tashlab qayerga borasiz?" Zirg'on unga dalda berdi. "Xohlamasangiz bormasam ham bo'ladi. Lekin borsam ham bir lahzada qaytib kelaman." "Mayli, borib keling. Yaxshilik xudosining o'zi asrasin." Jahon yaxshilik xudosi degandan keyin, "Zirg'on, shu topda menda bir savol tug'ildi. Ruxsat bersangiz, so'rab olsam," dedi.
Jahon uning ko'zlariga tikilib turib, savolingiz mening yaxshilik xudosiga e'tiqodim xususida bo'lsa kerak. Sizningcha xudo bitta. U ham yaxshilik, ham yomonlik xudosi. Shunday emasmi? Dedi. Zirg'on uning zirakligiga ofarin aytib, "Ha, savolim xuddi shuning o'zi edi." dedi. "Men bundan buyon sizning diningizni qabul qilaman. Bu dunyoda ham, u dunyoda ham sizdan ajralishni istamayman," dedi Jahon. Jahonning ko'nglidan chiqarib aytayotgan bu gapidan Zirg'on sevinib, "Menda yana boshqa bir savol ham bor," dedi. "Tortinmay aytavering," dedi qiz. "Mening onam Iroqda yashash niyatida ekanlarini siz yaxshi bilasiz. Nima uchun shunday ekanligini men bilmayman." Jahon uning gapini bo'ldi. "Siz qayerni istasangiz, men o'sha yerda bo'laman. Men uchun butun dunyo siz yashaydigan yerdan iborat bo'ladi. Otamning Farg'ona yoki boshqa yerlardagi mol-mulklari menga kerak emas. Men hozir hamma maqsadimga erishdim. Baxt-saodatimni mukammal qo'lga oldim. Endi menga ruxsat bersangiz, borib Iroqdan birga kelgan hamrohlarimni ko'rib, ulardan xotirjam bo'lib qaytib kelsam," dedi Zirg'on xursand bo'lib. "Boring. Sizni yakka-yu yagona Xudoning o'zi asrasin." Zirg'on Vardonni chaqirib kelishga kishi yuborgandan keyin Jahon bilan xayrlashib chiqib ketdi. Hokimning o'lim oldidagi vasiyati va vafoti. Jahonning ko'ngliga Zirg'onning orqasidan borish xayoli keldi. Lekin otasining betobligini o'ylab bu fikridan qaytdi. Agar otasi vafot etsa, u akasining qo'lida qoladi. Akasi esa madadkor bo'lishga arzimaydigan beburd bir odam. Jahon otasining Kohin va Afshin bilan o'tkazayotgan suhbatini eslab, yana ko'ngli g'ash bo'ldi. Tashishlandi. Chunki Kohinlarning tamagirligi, xususan ibodatxonada xizmat qilishni ular mol-mulk to'plash, maishat qilish manbai deb bilishi Jahonga ma'lum edi. E'tiqodlar eskigan sari tamagirlik unga rahnamo bo'la boradi. Buzuqlik avjiga minib, kishilar uchun u dinsizlikdan ham battar bo'lib qoladi. Shunga ko'ra, Jahon dinga mukkasidan ketmagan edi. U otasining otashparastlik dinida bo'lar ekan, hech narsani surishtirmagan. Chunki u shu dinga ishonuvchilar oilasida tug'ilib o'sgan edi. Uning boshqacha odat va axloq bilan tarbiyalanishi qiyin ham edi. Bunday bo'lishi ko'pchilik avomlarda uchraydigan tabiiy bir holat. Ular yoshlikda o'rgangan, ko'rgan va eshitganlarini qilishadi. Katta bo'lib uyoq buyoqni ko'rganda va ilm idrok orqali tahlil etishga qodir bo'lganlarida o'sha taomiy va axloqni aql va ko'ngillariga o'rnashib qolgan diniy e'tiqod bilan qo'shib yuboradilar. Shuning uchun din bu uning taomili kishiga milliy an'anadek bo'lib qoladi. O'sha taomilni ta'mi etuvchilardan dindor g'azablanadi. Diniy urf-odatlarni himoya qiladi. Ularni o'z nomusini saqlagandek saqlashga intiladi. Jahon Kohinlar ko'pchilikni ishontirish maqsadida aytilgan gaplariga e'tiborsizlik bilan qarardi. Ularning qo'lidan keladigani, boylik to'plash deb ishongani uchun ulardan hayiqmasdi. Kohinning hokim bilan suhbati Jahonni qiziqtirmasdi-yu, lekin Afshinning bu suhbatga aralashgani uning diliga g'ashlik solardi. Uning uchundir Afshinni yoqtirmaydi. Askarlari va hukm ostidagi odamlari ko'p bo'lgan, hokimning hurmat va ishonchini qozongan Afshindan Jahon qo'rqardi. Bexosdan Jahonning ko'zi uydagi gilamga bosilgan zarbof naqshlar ichida ko'zlari quddek chaqnab turgan sher suratiga tushdi-da, sevgilisini esladi. Chunki uning nomi ham sher edi. Zirg'on arabcha sher demakdir. "Bag'rimda sherim bor ekan, men nimadan qo'rqaman?"
деген скрутты кызның күңелендән. Джихон шу тарихка хаял сырып отырганды, бердән ишек тамында тапыр-тыпыр аяк тавышы ишетелде. Бу үз ходымасы, Хайзронның аяк тавышы икәнне байкап, Джихонның йөрәге уйнай башлады. Үзе нимә гәп? Кандай хабар келтергән икән? Хайзрон Джихонга якын килеп: Джихон, хаким сені чакырыптылар. Өзіңді дәдел тұт. Менің сыновымға бардаш берген батырлығыңны қолдан берме, қызым, деді. Хайзронның бұншалығы ағаһландырышыдан Джихон чөшіді. Лекін, хар қандай тоқтаушыларға бардаш бере алышқа қадір екенге ішонгені үшін бұл дәлдәләр сабабыны түсіндіріп отырмады. Гәпні чөзішін өзге еп көрмай, отасы томан жүгірді. Хокимнің алдыда кохым білен апшын отырген болса керек деп ойлап, юрагі біраз сықылды. Шындай болса хам, Джихон қадамыны секілләдмай, хокимнің қонасыға кетіп барды. Соқчы ішкіні ачы білен, у тоғыр отасының караваты томан чапты. Отасы егідан кіплікләрі намленген. Йош тулы көзләріні ішкі тікіп ятарды. Қызыге көзі кіші білен, uzuraki jinmaydi. Ko'zlari chaqnab, mehr bilan boqib turmagan bo'lsa, Jahon uni o'lgan deb hisoblashi muqarrar edi. U o'zini bardam tutib, otasi yoniga bordi. Uni ko'rishi bilan otasi o'zida yangi bir shodlik his qildi-da, ikki bilagini ochib, gapirish uchun og'zini juftladi. Lekin lablari qimirladi-yu, gapira olmadi. Джихон унинг кўксига отилди. Юраги бардошли бўлмаганда, у сўзсиз хушдан кетган бўларди. Чунки Хадимай суққа етим бўлиб қолишига кўзи етиб қолганди. Джихон жон таслим этаётган отасининг икки билагидан ушлади. Менга раҳм қилинг. Йолғиз ташлаб кетманг, деётгандек унинг юзига термилди. Ko'zlari yoshga to'ldi. Qo'ng'irishimni eshitib qolmasinlar deb nafasini bo'g'ar, boshini yerga egar edi. Hokim esa qizining diliga to'lgan xavf-xatar va g'amginlikni sezmay qolmadi. Uni yupatmoqchi bo'ldi. Lekin so'zlay olmay, faqat labini qimirlatib, afshin tomonga qaradi. Qo'li bilan uni va kohinni ko'rsatdi. Afshin qo'lda buklangan qog'ozni ushlab o'tirgandi. Otasining ishorati bilan o'ziga ko'z tashlagan Jahonga qarab tasalli bergandek tirjayib qo'ydi. Ma'budi tomonga qarab tik turib ibodat qilayotgan kohin istirob ichida unga qaradi. Bu qarash Jahon ilgaridan qo'rqib yurgan masala hozirgi suhbatda hal qilinganligini bildirdi. Jahon otasiga qarab hol so'radi. Dada, tuzukmisiz? Yaxshi bo'lib qolgan ko'rinasiz. Ota qizga javob qilmoqchi bo'ldi-yu, lekin jon talvasasi uni so'zlashga qo'ymadi. Qiz otasi yoniga o'tirib, sovuq terdan xol bo'lib ketgan qo'lini ushladi-da, uning hayot bilan vidolashayotganini payqab, dod faryod solmoqchi bo'ldi. Lekin u o'zini qo'lga oldi. Shunday bo'lsa ham, ko'z yoshini yashirishdan ojiz qolib, yerga qaradi. Chaqmoq ko'zlardan oqayotgan yoshlar qizni guldek ochiltirib yuborgandi. Ammo qisqa-qisqa nafas olishi, xirillashi va ajal yaqinligi ham betob otani aql qushdan jido qilmadi. Sevimli qizini unuttira olmadi. Hokim bir og'izgina so'z aytsam deb har qancha urinsa ham kuchi yetmadi. So'nggi daqiqalar kelmoqda edi. Oxiri u: "Qizim, ishga chiqib tur. O'zgina uxlab olay" degandek imo qildi. Ammo qaltirab otasi boshida o'tirgan Jahon unga itoat etib chiqib ketishni ham, qo'zg'almay o'tirib berishni ham bilmay ikkilanib qoldi.
otaning yurak urishi yana tezlashib, o'rnidan qo'zg'almoqchi bo'lgandek boshini qimirlatar va uyoq bu yoqqa jovdirardi-yu, lekin hech narsaga majoli yetmasdi. Hokim Jahonga termuldi. Qiz ham otasining nursizlangan, hayot alomati sonayotgan ko'zlariga tikildi. Hokim ikki qo'lini qizi tomon uzatmoqchi bo'ldi-yu, lekin qo'llari sal qimirladi. Xolos. Keyin bir xursindi-yu, ikki qo'li shalpayib qoldi. Yuragi urushdan to'xtadi. Ko'zlari yumilib, qovoqlari xalpillab qoldi. Burni va ikki chakkasi tirishdi. Soch-soqoli qurpayib, tish qo'rqadigan darajada o'zgarib ketdi. Jahon jon holatda "Dadajon!" deb baqirib yubordi. U sochlarini to'zitib, yuzlarini yulib, tirnay boshladi. Uning dodlaganini butun saroy ahli eshitdi. Bu shum xabar shu lahzadayoq Oqsoch hayzronga ham borib yetdi. U xonaga kirib, Jahonning qo'lidan ushlagan holda g'am g'ussasini yengillatishga, tasalli berishga behuda urindi. Hokimning hayoti so'nishi bilan aholi majusiylar odati bo'yicha motam taraddudiga tushdi. Uni yuvishdi. Oq kiyim bosh kiygizib, katta bir xonada qontaxta ustiga yotqizib qo'yishdi. Hokimning yaqinlari uning atrofini qurshab o'tirishardi. Kohin esa ovozini chiqarib duo o'qir. O'tirganlar "Omin" deb qo'yishardi. Biroz fursat o'tgach, otasi vafot etayotganda uyda bo'lmagan o'g'li Somon yetib keldi. Dodlab yig'lay boshladi. Kishilar unga tasalli berishdi. Otasi o'layotgan paytda qattiq azob chekkan Jahon endi o'zini biroz tutib olgandi. U yoq bu yoqni o'ylay boshladi. U birdan bir ovunchog'ini, dardini yengillata oladigan zirg'omni o'ylardi. Qo'shdi, hozir u kelib qolsa-yu, dardimga malham bo'lsa, deb yo'lini kutardi. Kohin, boshqa bir xonaga kiraylik, deb Jahonni taklif qildi. Ularning ketidan Somon ham kirib bordi. Ikkalasini yoniga o'tqazib, bunday dedi. Marhum birodarimiz, otangiz uchun ko'p qayg'urish darkor emas. U kishi taqvodor, xayr ihsonli odam edilar. Yaxshilik xudosi hamma vaqt u kishiga yordir. Biz uning ruhiga atab, uch kechayu kunduz xushbo'y og'ochlardan o't yoqamiz. Otangizning ruhi hali bu yerni tark etmasligini, uch kundan keyingina chiqib ketishini o'zinglar yaxshi bilasizlar. Shunday ekan, bunaqa dodlab qayg'urishning hojati yo'q. Hokim juda badavlat odam edi. Vafotidan keyin xayr ihson qilishni va qoldirgan merosini bo'lib berishni vasiyat qildi. Uning ruhi jasadi atrofida 3 kunni o'tkazib, keyin arshi a'loga chiqadi. Xur g'ulmonlar orasida u bilan uchrashib, qilingan xayr sadaqalarini unga aytib beradi. Keyin abadiy ayshu farog'atda bo'ladi. Biz bir yilgacha uni unutmay, haqqiga duo qilib turishimiz kerak. Hokim dafn marosimini qay tariqa o'tkazishni vasiyat qilganligini ikkalangizga aytib beraman. Boshini yerga solib, sukut ichida Kohinning gaplarini tinglayotgan, dasturmoli bilan ko'z yoshini peshma-pesh artib turgan Jahon o'z otasining vasiyati haqida gap ochgan Kohinga: "Qani, otamning vasiyatlarini aytib bering," degandek qarab qo'ydi. 8-chi trek. Kohin: "U kishi o'z jasadini hamma odamlar qo'yiladigan oddiy go'ristonga qo'yishimizni vasiyat qildi," dedi. Kohin shunday deyishi bilan
qiz ham akasi Simon ham hayron bo'lishdi. Va bu qanday gap? Oddiy go'ristonga faqir fuqarolar qo'yilmaydimi? Otamiz maxsus maqbaraga qo'yilishlari lozim-ku, deydi. Kohin: to'g'ri. Aslida shunday bo'lishi kerak edi. Lekin hokimning vaziyatlari shu bo'ldi. Buning sababini menga sir tariqasida aytdilar-u, lekin men uni sizlarga ayta olmayman, dedi. Jahon Kohinning so'zlariga boshqa so'z qo'shmay jim turgan bo'lsa ham, Somon indamay tura olmadi. Janob Kohin, dadamizni nega umumiy qabristonga dafn qilamiz? Axir u oddiy kishilar qabristoni ekanini o'zingiz yaxshi bilasiz-ku. U yerda jasadlarni tosh ustiga qo'yiladi. Toshlardagi jasad ochiq havoda qoladi-da, yirtqich qushlarga, vahshiy hayvonlarga yemish bo'ladi. Ulardan ortib qolgan suyaklar bo'lsa, quduqqa tashlanadi. Yaxshi kishilarning suyagi yomon kishilarningkiga aralashib ketadi. Somonning ko'mish marosimi masalasida qarshilik ko'rsatayotganidan Kohin ajablandi. Lekin unchalik parvo qilmay, janob Afshinning huzurida otangizning qilgan vasiyatlari shu. Bir necha kundan keyin sizga o'qib eshitiriladigan vasiyatnomada shunday deb qayd etilgan, dedi va dafn hozirligini ko'rishni saroy mutasaddisiga buyurdi. Kishilar bir necha kungacha hokimning duo-yu fotihasini o'tkazishdi. Jahon Zirg'onning qaytishini sabrsizlik bilan kutmoqda. Uning kechikkanligidan tashvishlanar, qayg'usiga qayg'u qo'shlardi. Zirg'onning bajarib keladigan ishi bir necha haftaga cho'zilishi mumkinligi jahonga qorong'u edi. Oshiq kishi ko'p besaramjon, serxavotir bo'ladi. Negadir jahon akasi Somondan ilgari ko'rmagan mehr shafqatlarini ko'rar. U jahondan bir qadam ham nari siljimaydigan bo'lib qolgandi. Jahonning xafalanganini ko'rsa, darrov unga tasalli berardi. Jahonning Zirg'onga ishqa tushganini Somon sezardi. Lekin uning o'ziga bu haqda aytmagan bo'lsa ham, singlisi Zirg'onni bot-bot eslab yurishdan xabardor edi. Shuning uchun uning haqida ko'p gapirar va ba'zan maqtab ham qo'yardi. Shu bilan birga jahonga boshqa kishilarni, xususan Bobak al-Xurramiyni ham maqtardi. Somon o'zi muhabbat nimaligini bilmas, oshiqlarda sehrli kuch borligini tushunmas edi. Lekin ularning tashvish va zaiflik sabablarini idroki bilan topardi. Jahon fahm farosatli bo'lib, akasiga uncha ishonmasa ham, uning gapidan zavqlanardi. Sevgilisini hurmat qilgani, uning fazilatlari va dovyurakligini maqtagani uchun Jahon Somonni yoqtiradigan, u bilan suhbatlashadigan, uning avvalgi nuqsonlarini va yomon niyatlarini unutadigan bo'lib qoldi. Mana sizga muhabbat. Kishini ko'zini ko'r, qulog'ini kar qilib qo'yadi. Kishi har qancha dono, har qancha aqlli bo'lmasin, ish kuchangaliga tushsa, o'sha donolik va aqlni yo'qotib qo'yadi. Kishi har sohada bilimdon, katta siyosatmand, zo'r olim, o'tkir shoir yoki ulug' faylasuf bo'lishi mumkin-ku, ishq muhabbat bobida yosh boladay itoatkor bo'lib qolaveradi. Ba'zan unga xayolparastlik g'olib chiqib, orzusiga yetishni osonlashtiradigandek tuyuladigan yoki ko'ngliga tasalli beradigan har qanday bo'lmag'ur narsalarga ishona beradigan, xurofatlarga ham ko'ngil beraveradigan bo'lib qoladi. Har bir xurofatga jonu jahdi bilan qarshi bo'lib yuradigan ota sevimli farzandi betob bo'lib, tabiblarning dori darmoni kor qilmay qolganda, o'g'lim balki shifo toparmikin deb o'zini folbinlar va sehrgarlarning so'ziga ishontiradi. Motam kunlari Kohin bilan Afshin ta'ziya bildirib hokim saroyiga qatnab turishdi. Somon esa otasining vasiyatini bilishga oshiqardi. Motam kunlari tugashi bilan Kohin kelib alohida uyda suhbatlashmoq uchun Jahon bilan Somonni chaqirdi.
va cho'ntagidan buklangan qog'oz olib, "Mana, otalaringiz mening huzurimda janob Afshinga topshirgan vasiyatnomasi," dedi va Jahonga qarab, "Otang vasiylikni o'z do'sti Afshinga topshirib, to'g'ri ish qildi," dedi. Kohin qog'ozni ochib, "Janob Afshin bu vasiyatni sizlarga o'qib eshittirganimdan keyin o'zlarga qaytarib bermog'imni buyurdilar. Yaxshi tinglab, tushunib olinglar," dedi da salmoqlab o'qiy boshladi. Jahon jiddiyat bilan unga quloq solar, Somon esa jim o'tirardi. Vasiyatnoma quyidagicha: "Bu Farg'ona hokimi Taqmozning o'z hayotining oxirida ibodatxona boshlig'i Kohin huzurida va yaxshilik xudosining yordami bilan Ushrasana podshohi va Xalifa Muntasimning askarboshchisi podshoh Afshin Haydar ibn Qovusga topshirgan vasiyatnomasi. Iskandar yili. Qurdodmoh oyining 2-chi kuni. Hokim Taqmoz o'zidan keyin qoldirgan mol-mulk, yer-suvlarni borislari manfaati yo'lida shu vasiyatnomaga muvofiq tasarruf qilmoqni Ushrusana podshohi va Mutasimning askarboshchisi Afshin Haydar ibn Qovusga topshiradi. Taqmozning qonuniy vorislari faqat 2 farzand, Somon bilan Jahondir. Taqmoz qoldirgan hamma narsalarni qizi Jahonning o'ziga vasiyat qiladi. Saroy, undagi asbob-uskunalar, yer, suv, jonli mol va imoratlar, qul va joriyalar, oltin asbob va idishlar hamda naqd pullar, shularning hammasi qizi Jahonning merosidir. Do'stimiz Afshin ularga qarab turmog'i va yaxshilik xudosining inoyati bilan Jahonning foydasi uchun ularni tebratib turmog'i shart. Ammo o'g'lim Somon shu merosning hammasidan mahrumdir. Faqat bir nav yashashi uchun yetarli narsani vasi ajratib berishi mumkin. Somonni merosdan mahrum qilishimning sababini bu vasiyatnomada yozishni loyiq topmadim. Lekin noaniq qolmasin uchun sababini Kohin huzurida vasiga og'zaki aytib qo'ydim. Zarur vaqt kelguncha bu narsa shu 2 kishi o'rtasida sir bo'lib saqlanib turmog'i kerak. Mana shu vasiyatim o'z huzurimda yozildi. Uni o'zim aytib turdim va imzom bilan tasdiqladim. Unga Kohin guvoh bo'ldi. Ishning bir harfini o'zgartirgan kishiga 50 martaba la'nat bo'lsin. Buni aql qushim joydalik vaqtida o'z ixtiyorim bilan yozdirdim. Yana o'lganimdan keyin jasadimni umumiy qabristonga qo'yishlarini va u yirtqich hayvonlarga yemish bo'lmog'ini vasiyat qildim. Yaxshilik xudosi bu vasiyatning ijrosiga o'zi rahnamolik qilsin va unga muvofiq amal qilishda birodarimiz Afshinga o'zi yordam bersin. Kohin vasiyatni o'qiyotganda Somon bilan Jahon jim o'tirishgandi. Somonni mahrum qilish degan jumlaga yetganda uning yuzlari o'zgarib, rangi o'chdi. Lekin hammasini o'qib bo'lguncha sabr qilib, o'zini tutib turdi-da, keyin: "Xo'sh, nega otam meni merosdan mahrum qiladilar? Men axir yolg'iz o'g'illarman-ku. Bunday gap bo'lishi hech mumkin emas. O kishining nomi va shuhrati menda qoladi. Yer suv esa men bilan singlim Jahonga tegishlidir," dedi. "Vasiyat nomani ikkalangizga o'qib berdim. Undan chetga chiqib bo'lmaydi. Har holda yana Afshinning fikriga qarash kerak. Men esa o'z vazifamni ado etdim. Endi ruxsatlaringiz bilan ibodatxonaga qaytay. Afshin o'zi kelib vasiyatga muvofiq ish ko'radi. Davlat vasiyatni ijro etishda unga kuch bilan yordam beradi. Bolam Somon, otangning merosidan senga tegmagani uchun sabr qilishing kerak," dedi-da
Кохон шошилиб чиқиб кетди. Сомон ҳам уни айвоннинг зинапоясигача кузатиб қўймоқ учун орқасидан чиқди. У билан хайрлашиб, боғчага тушгандан кейин Сомон кишларини ғижирлатиб, орқасидан қараб турди-да, ичида ғўлдиради. Нақс босган Кохон, "Сен бир балони бошлаб келасан, деб қўрқиб юрардим. Seni aytib kel deb otam necha marta yuborganda paysalga solib, keyinroq kelishingga chora izlaganim ham shunday vasiyatdan qo'rqqanim uchun edi. Chunki otamning men to'g'rimdagi fikrini sezardim. Ha, uning menda nega jahli chiqqanini bilaman. Ammo men qilib qo'ygan o'sha ishni otam biladi deb o'ylamagandim. Lekin bu ish meni meros haqimdan mahrum qilolmaydi. Janob Kohin, gapingiz to'g'ri. Ish o'sha la'nati afshinning qo'lida. U pashchadan ham xarava suq. U merosga ega bo'lish, bizni undan mahrum qilish uchun o'zi vasi qilishga intilgan bo'lsa kerak, albatta. Eh, koshki jahon so'zimga kirsa edi. Ikkimiz bir bo'lib afshinning ta'zirini berib qo'yardik. Lekin jahon o'lgudek o'z bilarmon. Hammayli, hammasining ta'zirini o'zim beraman. Somon bog'chadan chiqib, otini minib ketayotgan Kohonning orqasidan qarab turib, shu gaplarni ko'nglidan o'tkazdi-da, keyin singlisi yoniga qaytib keldi. Afshinning vasi bo'lgani jahonning o'ziga ham og'ir tushdi. Lekin chorasi yo'q edi. Buning ustiga akasining merosdan mahrum qilingani yana ortiqcha. U akasiga qarab, "Aka, xafa bo'lmang. Men hayot ekanman, sizni qiynab qo'ymayman. Akamsiz. Otamning merosi badalini o'zim boshqa yo'l bilan to'g'rilayman," dedi. Somon yerga qarab bo'ynini egib turdi. Keyin ko'zidan yosh to'kib, "Merosdan mahrum bo'lganim uchun emas, uning sababini bila olmaganim uchun kuyaman. Nima yomonlik qilgan ekanmanki, menga shunday muomala qilinsa," dedi. Jahon akasiga tasalli berdi. "Men ham buning sababini bilmayman. Afshindan bo'lak hech kim bilmaydi. U yaqin orada Bag'dodga jo'nab ketishi kerak. Biz bu yerdamiz. Mol-mulk o'z qo'limizda. Undan o'zimiz istagancha foydalanamiz. Bu mehribonlik uchun Somon jahonga tashakkur aytdi. Ammo dilidagi gapni undan yashirdi. Uning merosdan mahrum bo'lganidan Afshin bilan Kohinning xabardor bo'lishi va buning sababini bilishi Somonni qattiq tashvishga solardi. U hech narsa demay, bunga qanday chora topish kerakligi ustida fikr yuritardi. Keyin nimalarni o'ylayotganini singlisi sezib qolmasin uchun zirg'om to'g'risida gap ochib, xayolini chalg'itdi. Nimaga botir zirg'om kechikib qoldi? Biror muhim ish chiqib qolmasa, bunday jimjit bo'lib ketmasdi, albatta. U Farg'onadan olisroq yerda bo'lsa kerak. Agar Farg'onaning o'zida yoki unga yaqinroq yerda bo'lganida boshimizga tushgan bu musibat xabari unga yetmay qolmasdi. Qaytib kelib qolsa, ajab emas, dedi Jahon. Zirg'om shu yerda bo'lganida qayg'umiz biroz yengillashgan bo'lardi. Men uni ko'rsam, xursand bo'lib ketaman. U o'z oti bilan chindan ham sherdek yigit. Hech kimga nasib bo'lmagan olijanob hislatlarning hammasi unda bor. Akasining bu maqtovlaridan Jahon qattiq tashnalikdan so'ng to'yib suv ichgandek mamnun bo'ldi. Akasining zirg'omni maqtayotgani sidqidildan emasligini bilib turgan bo'lsa ham, har holda u sevgilisining nomini tilga olayotgani uchun shodlanardi. Akam uni yaxshi ko'rarkan. Avvallari men yanglish o'ylab yurgan ekanman deb jurtiga o'zini yupatardi.
ikkovlari shunday so'zlashib o'tirishgan paytda Hayzron Zirg'omning kelganini xabar qildi. Jahonning yuragi bir orziqib tushdi va butun g'am-g'ussalari unut bo'ldi. Zirg'om otasining ko'ngliga yoqqanini va u hozir tirik bo'lganda qanchalik baxt-saodatga erishgan bo'lishini eslab ko'ziga yosh oldi. Lekin uni ko'rishi bilan o'zini bardam tutib jilmaydi. Zirg'om unga salom berib, ko'ngil so'radi. Keyin u somonga qarab, uning ham ko'nglini so'radi. Somon: "Choramiz qancha? Peshinada bori shu ekan. Baxtimizga sen omon bo'l", dedi. Jahon o'z xonasi tomon yo'l oldi. Safar kiyimlarini hali yechmagan Zirg'omni o'z xonasiga taklif qildi va "Otam vafot etayotganlarida shu yerda bo'lmaganingiz biz uchun qayg'u ustiga qayg'u bo'ldi", dedi. Iroqdan menga topshirilgan vazifani tezroq ado etay deb uzoq yerlarga borishga majbur bo'ldim. Lekin, dedi-yu, jim bo'lib qoldi. Jahon: "Ha, nima hodisa yuz berdi?" deb so'radi. Xalifadan Iroqqa tez qaytib kel degan buyruq kelib qoldi. Jahon boshini egdi va "Sizning ketishingiz men uchun ko'ngilsizlik bir ish bo'ladi", dedi. Zirg'om uning so'zini bo'ldi. "Men Farg'onada qolaman. Chunki yuragim, aqlim va butun vujudim shu yerda", dedi-yu, birdan somonning shu yerdaligi esiga tushib, xijolat bo'ldi. "Mayli, xijolat bo'lmang. O'rtamizdagi sirni akam biladilar. Bu kishi sizni yaxshi ko'radilar. Mardligingizni, xulq-axloqingizni yoqtiradilar. Tap tortmay, bemalol gapiravering. Sizning bu yerda qolishingiz men uchun ayni muddao, lekin modomiki sizni izzat qilgan va obro'yingizni oshirgan xalifa chaqirtirgan ekan, menimcha uning yoniga bormog'ingiz kerak. Xalifa Afshinni ham chaqirtiribdimi?" "Uni chaqirtirganidan xabarim yo'q", dedi Zirg'om. "Lekin uni ham chaqirsa kerak deb o'ylayman. Chunki bu urushga aloqador masala. Afshin esa bosh qo'mondon. O'zingiz ayting, siz shunday qayg'uda turib, men qanday keta olaman? Ko'nglim tinchiydimi?" "Siz..." Somon uning gapini bo'ldi. "Mayli, xavotir bo'lmang. Otamiz Jahonning holidan xabar olib turishni janob Afshinga vasiyat qilganlar", dedi-da jahldan ko'zlari pirpirab ketdi. "Ey, buni chekka aytib, Zirg'omni tashvishga solib qo'ydingiz", degandek Jahonga unga bir o'qrayib qaradi. Chunki u o'z sevgilisiga hamma vaqt shodlikdan so'zlardi. Juda majbur bo'lmasa, unga yoqmaydigan narsani sirri tiliga olmasdi. Afshinning vasi bo'lib qolganidan taajjublangan Zirg'om, "Bu qanday voqea?" degandek Jahonga qaradi. Jahon: "Afshin otamning o'rtoqlari unga ko'p ishonardilar. O'zlaridan keyin mening holim nima kechishini o'ylab, uni menga vasi, kohinni esa guvoh qilibdilar. Mayli, bundan tashvishlanishning hojati yo'q", dedi. Zirg'om yerga tikilgancha xayol surdi. "Afshin Iroqda o'zim bilan birga bir shaharda yashaydi. Mendan uzoqda, Farg'onada yashaydigan boshqa kishidan ko'ra uning vasi bo'lgani yaxshiroq", degan fikrga keldi. U yo'lga chiqishga azm qildi-da, Jahonning o'zi bilan ketishi to'g'risidagi ra'yini bilmoqchi bo'lib unga qaradi. Jahon esa undan ko'zini uzmay tikilib turardi. "Demak, Afshin o'ziga topshirilgan vazifani bir yoqlik qilguncha bu yerda turar ekanda. Bunda siz uchun ancha xotirjamlik bo'ladi", dedi Zirg'om Jahonga qarab. Jahon Zirg'omning maqsadini tushundi. "Men bu yerda ta'ziya tugaguncha turib, keyin Bag'dodga boraman. Otamning vafotlaridan keyin bu shaharda yashashga toqatim yo'q.
farg'onaliklardan men ko'rayotgan mehr ixlosga qaramay o'zimni bir begona deb his qiladigan bo'lib qoldim. Xususan siz ketsangiz g'aribligim juda ham bilinib qoladi. Ularning o'rtasidagi gap-so'zlarni somon eshitayotgan bo'lsa ham hech nimaga tushunmasdi. Chunki so'qir qo'lida chiroq bilan ham so'qirligicha qolaveradi. Muhabbat unga yetib bormasdi. Shunday bo'lsa ham, ularning gapiga aralashishni o'ziga lozim topib, Jahon Bag'dodga borib, onangizni ko'rish ishtiyoqida, chunki u kishi unga sevimli do'st va ulfat edilar, dedi. Jahon akasiga gina qilgandek bir qaradi-da, men gapning poskallasini aytishni yaxshi ko'raman. Zirg'omga bo'lgan muhabbatimni ochiq oydin izhor qilishga qo'rqadi deb o'ylaysiz shekilli meni. Yo'q, muhabbat uchun hech kimni aybsitib bo'lmaydi. Yaxshilik xudosi otamning umrlarini yana bir yil cho'zib berganda, ish albatta biz istagancha bo'lardi. Xo'sh, aka, siz nima deysiz? Dedi. Zirg'omni sevishingga mutlaqo qarshi emasman. U shunga arziydigan yigit, sen uni mendan oldin sevib qo'yganing chakki bo'ldi. Bo'lmasa, uni yaxshi ko'rishda sendan o'tib ketgan bo'lardim. Lekin unga sening muhabbating boshqa, meniki boshqa, javob berdi Somon. Otasining vasiyatini eshitganidan buyon Somonning ko'ngli g'ash bo'lishiga qaramay, bunday hazil qilishi Jahonga yoqib tushdi. Lekin u akasining makkor, hasadgo'yligini yaxshi bilardi. Akasiga ko'z qiri bilan bir qarab qo'ydi. Vazirg'omga gap qotdi. Ketishingiz menga og'ir tuyuladi. Lekin ketmasangiz bo'lmaydi. Sal fursatda men ham ketingizdan yetib boraman. Somon uning gapini bo'ldi. Men ham buni qog'ozdagi qantik asrab sizning yoki onangizning qo'liga olib borib topshiraman. Jahon so'zini davom ettiradi. Dunyo, mulk-mulk o'rtamizdagi sevgiga g'ov bo'lib tushadi deb o'ylamang. Jo'nashimdan oldin sizga xat yozib ma'lum qilaman. U bo'lajak qiyinchiliklarni sezib turgan bo'lsa ham, o'ziga o'zi qattiq ishonganligi uchun qat'iy qilib gapirdi. Zirg'om o'z istaklarini ro'yobga chiqarmoq uchun safar qilishi zarur bo'lsa ham, Jahon to'sqinlik qilarmikin degan xavfda edi. Jahon uni yo'lga chiqishga undayotganini ko'rib, safardan voz kechdi va Farg'onada qolishni ma'qul topdi. Lekin Jahonga nima deb javob qilishni bilmay, sukut saqlab turdi. Uning ikkilanib turganini sezgan Jahon, sizning bu yerda qolishingiz men uchun katta baxt, lekin dovyurak qo'mondonning ishi har qanday chaqiriqqa labbay deb javob berishdir. Bu chaqiriq hammaga hukmi o'tadigan xalifaning chaqirig'i bo'lgach, unga xobdan bo'lak qanday javob bo'lishi mumkin? Somon gapga suqildi. Siz xotirjam bo'lavering. O'zim buni olib borib, sizga omon-eson topshiraman. Zirg'om o'z maqsadiga erishish uchun qat'iy kirishadigan kishilardan edi. Lekin Jahonni qoldirib ketsam, unga og'ir botmasmikin? Birga ketamiz desam, hali ta'ziyasi tamom bo'lgani yo'q, degan xayolga bordi. Jahon uni yo'lga otlanaverishga da'vat qilganidan keyin qat'iy fikriga keldi. Sizning xohishingiz shu bo'lsa, so'zingizdan chiqmayman. Xudo xohlasa, ertaga yo'lga chiqaman. Ikkalasining orasiga shu paytda suqilib o'tirishini noqulay sezgan Somon, zarur ishlarim bor. Ishlarni bajarib, keyin qaytib kelarman, deb o'rnidan qo'zg'aldi. Jahon unga: har safardagidek yo'q bo'lib ketmang. Hozir ahvol nozik. Sizning saroyda bo'lishingiz juda ham kerak, dedi. Somon xo'p deb asl-tasl qadam tashlab chiqib ketdi.